Viloyatmi, tumanmi? Biza tuman, viloyat ham bo'lmasin. Ha, viloyatmi? Endi Hech kim kelib taqmadimi buni ishchi toka? Endi eshitib turing, boshliq. Bu yerda man Toshkentda vaqti kelib turadi, undan taqilib turadi bu. Kelib turadi, simlar ham qirqib ketibdilar, olib yunglashtirib olib, o'z boshimchalik bilan. Bo'lsin, mani gelibmanda, man buni promoyapman. 6-kun gelibdida yangi viloyatdagi 6-kun dam olish ku, bo'lgan dispetcher ish edi-ku. Yo'q, 6-kun ish yo'q. Yo'q, axir men qonun bo'yicha gaplashib turibman. O'zing gel, telefon etdi. Nerdan boshladingiz dedim. Hozir mendan keldingizmi to'g'ri dedim. Sho'rani prokuror stansiyasi sho'rani ruxsatnomasi bo'lma qo'lingdamay. Men kelgan kunim kelib, bular telefonlashib bizni inavi mana bu xabari bor ekanda undan, брат ing. Bular telefonlashib bizni ildirib turibdi ekanlar-da. O'zi kelgan, men qabulxonaga kirib ketdim. O'zim chiqqanimdan keyin keldimda u yanaga hujjatlar olib ketaman, yana chiqib брат keldi. Ha? Yo'q, endi bu sizdan uzoqqa ketib yotirsiz. Yo'q, buni Kim kelib qirqqansiz to'qingizni? Qo'ng'ishinaskini qirqmagan. Ana eshitib turing axir endi. Qirqmagan. Sizning bir qarzdorligingiz bo'lganmi yo bir noqonuniy uylanish bo'lganmi? Ana shuni salomat bo'ling, eshitib turing. O'zing bola специально uyushtirgandan yangi promo evak счётчик ka daktir deb ne chiqaribdi bola. Eski Merkurga daktir ekib to'g'irlabdi. Qarasam, yozgan счётчик xatini oldimda. Men oldimga ildiribdi bola. Asakkina yaxshi damda qo'l qo'yib berdim. Bu aytib, shu mening bo'ynimga uradi bola hozir shu. Shu maqsad meni qarz bilan ildirishim. Kichik xotiningiz oldinda siz oldingizga yozilgan. Eshitib turing, o'zing yetdi bordi. Nechinchi yil bo'lgan? 2023'da. Ha. O'zim sotdan ne geldi? O'zi ha ne gap? Участковый telefon turibdi. Sotdan ne geldi size qarz? Hov, ne qarz? Meni sotga chormasa ne gap? Desam, siz dedi o'z boshimchalik bilan suyda o'rnatibsiz dedi. Yo'q, o'qigan dalolatnoma noda tusdi. O'zi 9 million 800 ming so'm qarzdan Suvanquli Bomuroddan undirilsin deb qarz chiqarib berdi. Ha, yaxshi. Endi dedim, nani o'qigan hisoblash kim nomida dedim. Metnazar Vaziyev nom. Hov. Ha, bu kim dedi? Meni xotinim. Ha, sen bu sizni sot size chiqarib turibdi buni dedi. Yo'q, endi to'g'ri, xafa bo'lmang, bu masalan o'zingiz ham bir oq qaranda aynan bu ekansiz ko'rinishingiz. Ha. Siz shu vaqtda bir og'iz men oldimda emas bu deb aytmadingiz. Aytildi, aytildi. Bu aytildi. Ayibini qarab bila ko'ra qo'l qo'yib berdingiz. Hep aytildi unga. Специальный o'qildan bu gap. O, barakat topqaysan. Bu noto'g'ri aytib tursan bu ishingga dedim. Bu yil tembul kelishing haqqing yo'q seni dedim. Yo'q, endi haqqing yo'q degan gapingiz bu noto'g'ri gap bizada.